assalomu alaykum aziz do'stlar, apellyatsiyamiz natijasi chiqdi. Boyagina tashlagandik, yodinglarda bo'lsa sirada olib tashlashibdi. Mana bir soat oldin tashlagandik, bir soatda ko'rib chiqib, mana apellyatsiya xullas muvaffaqiyatli bo'ldi. Biz bilan bog'langansiz uchun rahmat. Biz ko'rib chiqdik va videongizni ochib qo'ydik deyishdi. Videoni ochmadi-yu, videoni ochmabdi-yu, lekin asosiysi strike olib tashlashibdi. Mana biz videoni sekingina udalib tashlaymiz. Asosiysi kanalimizdagi strike yo'qolibdi. Bo'ldi, все. Muammo hal bo'ldi. Iloji boricha birovni pasportini xullas anaqa qilmanglar, yuklamanglar. Mana e'tibor bersanglar, mana shikoyat rad etildi, ogohlantirish olib tashlandi. Asosiysi jalba yo'qoldi. Birovni videosini yuklamaslikka, videodan pasportini chiqarmaslikka harakat qilinglar.